kimyoning asosiy tushunchalari 12 ikkinchi savol qaysi qatorda anion berilgan demak ushbu jadvaldan biz anionlarni topishimiz kerak Anion nima o'zi demak bu savolga birinchi javob berishimiz kerak agar atom o'ziga elektronni biriktirib olganda hosil bo'lgan zarracha anion deyiladi demak atomda har doim proton va elektronlar soni har doim teng bo'ladi anionda esa bitta elektron kelib qo'shilgani hisobiga demak anionda elektron ko'p bo'ladi demak biz ushbu jadvaldan anionlarni topishimiz uchun demak protonlar qatoriga qarashimiz kerak va elektronlar qatoriga qarashimiz kerak va demak anion kerak bo'lgan bo'lsa protondan ko'ra elektronlar soni ko'p bo'lgan qatorlardemak birinchi qatorga qaraymiz protoni ata elektroni ham ata demak bu degani de proton va elektronlar soni teng bu zarracha atom hisoblanadi chunki ikkalasi bir biriga teng ikkinchisiga qaraymiz protonlar soni bata elektronlar soni esa b plyus ikkita demak bu yerda proton beta bu b plyus ikki bo'lsa demak bunda elektron 2 martaga ko'p demak elektron ko'p bo'lsa demak bu anion hisoblanadi uchinchisi protonlar soni seta elektronlar soni s plyus bitta demak bu holatda ham elektron protondan ko'ra bittaga ko'proq shuning uchun bu ham anion hisoblanadi protonga ya'ni to'rtinchi qatorga qarasak protonlar soni d plyus ikkita elektronlar soni d ta de, demak bu yerda de, proton ko'proq elektron kamroq elektron kamroq bo'lsa demak bu kation bo'ladi beshinchi qatorga qaraymiz proton a e minus bitta bunda elektron e ta de, demak de, de, yani, e, de, bu yerda e minus bir degani elektron proton bu yerda kamroq elektron esa ko'proq shuning uchun bu anion hisoblanadi oltinchisi protonlar soni F fta elektronlar soni f minus bitta demak bu degani protondan elektron bittaga kam demak bu kation demak biz javobni tanlaymiz bizdan e, anionlarni aniqlang deganligi uchun anion ikkinchi qatorda olamiz 3-chi qatorni olamiz va 5-chi qatorda olamiz javob 2, 3, 5. b javob bo'ladi